aldol kondensatsiyasi va kraton kondensatsiyasi nafaqat bitta molekulada balki bir nechta molekulalar o'rtasida ham kechishi mumkin va bunday reaksiyani biz aralash aldol kondensatsiyasi yoki aralash kraton kondensatsiyasi deb atashimiz mumkin bo'ladi ya'ni bu holatda biz ikki xil molekula o'rtasida mana shu kondensatsiya reaksiyalarini ko'ramiz xo'sh birinchi o'rinda nima qilishimiz kerak reaksiya mexanizmini eslab olamiz qaysi qismini boshlanishini reaksiya mexanizmi har doim asos molekulasining mana shu aldegid yoki ketonga hujumi orqali boshlanar edi va bu holatda biz avvalambor ikkita karbonil uglerodni belgilab olamiz ikkita karbonil uglerod va mana shu karbonil uglerodlar uchun qo'shni bo'lgan uglerodlar alfa uglerodlar deb nomlanar edi alfa uglerod mana va bu yerda alfa uglerod mana ikkala molekulamiz ham aldegid shuning uchun aldigidlardi yodingizda bo'lsa kerak faqatgina bittadan alfa uglerodlar bo'ladi keton bo'lsa ikkita alfa uglerod bo'lishi mumkin endi bizning vazifamiz mana shu alfa uglerodlarda vodorod bormi yoki yo'qmi chunki reaksiya har doim mana shu alfa ugleroddagi vodorodning chiqib ketishi orqali boshlanar edi avvalambor mana bu moddaga e'tibor qaratmoqchiman bu yerda alfa uglerodda uglerodimiz aromatik halqada joylashgan va unda hech qanday vodorod bo'lishining imkoni yo'q demak bu zarrachadan biz protonni yechib ola olmaymiz. bu zarrachada esa alfa uglerodda vodorodlar bor demak ikkita vodorod bor ikkita vodorod bor demak mana shu vodorodning bittasi chiqib ketishi orqali reaksiya mexanizmi boshlanishi mumkin xuddi shu ishni amalga oshiramiz ya'ni mana bu natriy gidroksid molekulasi asos sifatida bu protonni yechib oladi va men pastdan xuddi shu zarrachani chizib olmoqchiman aslida bu videoda men to'liq mexanizmga to'xtalmoqchi emasman shunchaki siz mana man, bu reaksiyani ko'rgandan so'ng qanday mahsulot chiqishini oson topib olishingiz kerak mening maqsadim mana shu molekulani chizib olaman faqat molekulani bu safar biroz boshqacharoq chizmoqchiman ya'ni bunda mana bu metil guruhni men pastga tushirib chizaman mana bu ko'rinishda işte. ikkita elektron aynan shu uglerodda qoladi alfa uglerodda chunki mana bu elektronlar endi bu yerga ko'chib o'tadi kelinglar ko'rsatib qo'yaman mana shu yashil bog' elektronlari bizda mana, man. xalqa. mana bu yerga ko'chib o'tdi bu zarrachani shu molekulaning yonidan chizib olaman aromatik halqa aromatik halqani chizamiz va undan so'ng endi mana bu karbonil uglerodni chizaman unga kislorodni biriktirib qo'yaman mana bu yerdagi vodorodni chizmay turaman chunki bu vodorod reaksiya mexanizmini tushunishga biroz xalal beradi endi bizda keyingi bosqichda mana bu nukleofil zarracha endi bu yerda manfiy formal zaryad bor mana shu nukleofil zarracha elektrofil markaziga hujum qilishi kerak to'g'rimi albatta bitta zarrachada nukleofil qism paydo bo'lsa biz elektrofil sifatida ikkinchi zarrachaning karbonil uglerodini olamiz mana shu uglerod bizda karbonil uglerod delta plus qutblanishga ega bo'ladi va biz mana shu juft elektronlarning mana bu yerga hujum qilib bog' hosil qilishini ko'ramiz mana shu bog' bizda aldol kraton reaksiyasining eng asosiy bog'i deyishimiz mumkin chunki bu yerda uglerod uglerod bog' hosil bo'lyapti organik sintezda juda muhim bo'lgan bog' mana bu elektronlar kislorodga ko'chib o'tadi va kislorodda endi 3 juft elektronlar hosil bo'ladi men yana bir bor takrorlayman bu holatda barcha reaksiya mexanizmlarini ko'rsatmoqchi emasman ya'ni reaksiya mexanizm bosqichlarini ko'rsatish niyatim yo'q shunchaki qanday qilib molekulani oson chizish mumkin bizda mana bu bosqichda demak uglerodimiz keyingi uglerodga bog'landi to'g'rimi bu yerda metil guruh pastda va yana mana bunday kislorodga bog'lanish bor bu vodorodni chizsak bo'laveradi mana bu vodorod bizga halal bermaydi endi mana bu yerda kislorodga bog'lanish bor to'g'rimi kislorod va undan keyingi bosqichda mana bu yerda aslida alkoksid anion hosil bo'ladi uch juft elektronlar bilan manfiy farma zaryadga ega bo'lgan kislorod turganligi uchun men bu holatni chizmaymanda birdaniga unga keyingi bosqichda protonni biriktiraman va bizda gidroksid guruh hosil bo'ladi ya'ni men aldolni hosil qilib oldim aromatik xalqidagi qo'sh bog'larni chizib qo'ysam aldol hosil bo'ldi endi bizda qizdirish ham bor demak biz keyingi bosqichga o'tishimiz kerak keyingi bosqichga o'tishimiz uchun biz mana bu yerda yana bitta vodorod bormi yoki yo'qmi shunga qarashimiz kerak bo'ladi mana bu alfa uglerodimiz bor ediku bu yerda bitta protonni chiqarib bi yubordik endi bizga ikkinchi proton kerak keyingi bosqichga o'tishi uchun bu proton bor demak men o'sha protonni chizib qo'yaman vodorod atomini mana bu yerga xo'sh bunda endi mana shu vodorod atomiga asos ta'sir qiladi bizda asos gidroksid anion to'g'rimi oash minus ko'rinishda ifodalashim -man mumkin mana shu zarracha vodorodni o'ziga qabul qilib olsa bizda mana bu elektronlar mexanizm bo'yicha uglerodga ko'chishi undan keyin bu elektronlar yana bu yerga ko'chishi keyin gidroksid guruh chiqib ketishi kerak edi biz osongina tushunish uchun kelinglar nima qilamiz mana bu elektronlarni bu yerga ko'chirib o'tkazib birdaniga mana bu elektronlarni kislorodga olib beramiz va gidroksid guruh ajralib chiqib ketadi va bizda qanday mahsulot hosil bo'ladi demak aromatik halqa aromatik halqa shundan so'ng uglerodga bog'lanish bu uglerod endi qo'shbog' orqali keyingisiga bog'lanadi hozir elektronlarni alohida ko'rsataman albatta endi bu uglerodimizdan bitta metil guruh pastga tushib turibdi va biz keyin aldigit qismini chizishimiz mumkin mana bu ko'rinishda mana bunday mahsulot hosil bo'ldi aynan kraton deyishimiz mumkin bo'lgan mahsulot ya'ni alfa beta to'yinmagan karbonil guruh albatta bu yerda aldigit lekin aldigit bo'lsa ham mana bunday modda kraton deyilaveradi de. aynan o'n qo'shimchasi ketonga tegishli nomlanishda shunday nomlanish qolganda xo'sh endi bizda yashil elektronlar qayerga ko'chib o'tdi mana bu yerda bog'ni hosil qilyapti to'g'rimi mana bu yerda bog'ni hosil qildi mana bu pushta elektronlarimiz bu yerda yana bitta bog'ni hosil qildi mana bu bog'ni hosil qildi yashil elektronlarni yana bir bor chizib qo'yaman mana bu bog'ni hosil qilgan edi mening maqsadim aytib o'tdim mana shu reaksiyani siz osonroq tushunishingiz shuning uchun kelinglar bir ajoyib usulni ko'rsatmoqchiman avvalambor aldol qanday qilib hosil qilinishi mumkin ya'ni umuman reaksiya mexanizmini hozircha unutamiz va mana shu moddalardan aldol va kratonni qanday qilib hosil qilish mumkinligini ko'ramiz buning uchun men avvalambor mana bunday holatni tasavvur qilishingizni so'ragan bo'lar edim biz mana bu yerdagi vodorod bilan uglerod o'rtasida bog' bor deb oldik-a. mana shu bog'ni kimyoviy bog' emas shunchaki sim deb tasavvur qiling ya'ni egilishi mumkin bo'lgan cho'zilishi mumkin bo'lgan mana shunday jism va mana shu bog'ni biz olamiz va uni mana bu yerga olib kelamiz-da. mana bu uglerod bilan kislorod bog'ini silindr shakliga o'xshatamiz silindr ichi bo'sh bo'lgan aylana ko'rinishdagi shakl to'g'rimi va mana shu simni bu shaklning o'rtasidan o'tkazamiz va keyingi uchidan chiqarib turib mana bunday olib qo'yamiz ya'ni vodorodni endi shu yerga bog'lab qo'yamiz mana bu demak boshqa rang bilan ifodalay mana bu qizil vodorodni mana bu yerga qo'yib qo'yamiz xo'sh qanday shakl hosil bo'ldi e'tibor bering chizamiz mana bu aromatik halqamiz edi to'g'rimi aromatik halqamiz va bu yerda qo'shbog'lar turibdi endi mana bu uglerodni chizdim va mana bu silindrimiz ichi to'lib qolganligi uchun endi qo'shbog' ko'rinishida emas oddiy bog' ko'rinishida ifodalaymiz kislorod va bu silindrni ichidan mana bu simimiz chiqib keldi vodorodga bog'langan sim mana bunday ko'rinishda to'g'rimi mana shu simning ikkinchi uchi qaysi uglerodga bog'langan edi mana bu uglerodgami mana shu uglerodga shu uglerodni endi mana bu yerga bog'laymiz va molekulaning qolgan qismini chizib qo'yaman bo'ldi mana bunday mana bunday ko'rinishda xuddi shu aldol hosil bo'ldimi hosil bo'ldi endi kratonni qanday hosil qilamiz ya'ni mana bunday moddani qanday hosil qilamiz deganda buning ham usuli oson xo'sh yana bir bor mana shu aldigitni chizib olmoqchiman aromatik aldegidni benzoaldegidni faqatgina kislorod qismini qo'shbog' bilan pastga qaratib chizaman mana bunday kislorod endi mana bu molekulani ham biroz boshqacharoq chizib olaman xuddi mana bu yerdagi kabi mana bu ko'rinishda va mana bunday xo'sh endi bu yerga ikkita vodorodni chizaman ikkita vodorodni shundan so'ng e'tibor bering nima qilamiz mana bu kislorod bilan ikkita vodorodni shundoq olib tashlaymiz va mana bu qo'shboq qism bilan bu yerga molekulani biriktirib qo'yamiz qanday molekula hosil bo'ladi mana bunday demak mana bunday keyin qo'shboq to'g'rimi uglerod ugleroddan metil pastga tushib turibdi va mana bu ko'rinishda modda xuddi shu moddani chizdim uglerodlarni belgilab qo'yaman mana uglerod to'g'rimi xuddi shu uglerod bu yerda endi unga bog'langan uglerod mana bu qizil uglerodmidi mana o'sha uglerod bu yerda bitta vodorod ham turibdi no ko'rsatib qo'ysak bo'laveradi demak reaksiya mexanizmini shunchaki unutgan holatda mana bu ikkita usuldan foydalanib ham aldolni hosil qilish mumkin ekan ham kratonni hosil qilish mumkin ekan ya'ni sizga darsda yoki imtihonda mana shunday aldol kraton kondensatsiyasini amalga oshir deb aytishsa siz bemalol hech qanday mexanizm yozmasdan mana bu moddalarni chizib qo'yishingiz mumkin bo'ladi endi biz bu holatda yuqoridagi holatda kelinglar yuqoridagi holatni bir eslab olamiz faqatgina bitta alfa ugleroddan proton yecha olishimiz mumkin edi bittagina imkoniyatimiz bor edida ammo keyingi reaksiyada endi e'tibor bering nechta alfa uglerod bor mana bu bizda alfa uglerodmi albatta keton guruhining yonida turibdi alfa uglerod bu ham alfa uglerodmi albatta alfa uglerod mana işte. bu ko'rinishda endi bu molekulada mana bu uglerod alfami albatta alfa ketonning yonida turibdi bunisi ham alfa uglerod to'rtta alfa uglerod bor ekan ya'ni to'rtta alfa ugleroddan vodorodlarni yechish mumkin e'tibor bering har bir uglerodda vodorodlar bor bunisida ikkita bunisida uchta ikkita ikkita xo'sh nima qilamiz albatta biz eng kislotali vodorodni tanlaymiz chunki asos avvalambor eng kuchli kislota bilan reaksiyaga kirishadi o'tgan darslarimizning birida shunday reaksiyani ko'rgan edikki ikkita karbonil guruhining o'rtasida joylashgan uglerodning vodorodlari eng kislotali hisoblanar edi va bu safar ham men aynan shu qoidadan foydalanmoqchiman mana bu alfa harfini o'chirib turaman va mana shu yerga ikkita vodorodni chizaman demak biz mana shu yerda ikkita proton borligini ko'ryapmiz va aynan shu protonlardan birini olib tashlaymiz to'g'rimi shuni ham yodingizda tutingki agarda bittagina proton bo'lsa alfa uglerodda u holatda siz oxir oqibatda kraton hosil qila olmaysiz chunki mana bu mexanizmni ko'rsatdim ikkita vodorod kislorod bilan chiqib ketyapti to'g'rimi aldol uchun bitta vodorod yetarli chunki bitta vodorodni uglerodga sim orqali bog'langan deb tasavvur qildik mana shu vodorodning o'zi aldol uchun yetarli kraton uchun ikkita vodorod bo'lishi kerak demak bu zarrachamizda qizdirish ham bor va biz kratonni hosil qila olamiz qanday qilib hosil qilamiz yana bir bor mana bu asosning protonga hujumini ko'ramiz mana bu yerga va bu yerdagi bog' elektronlari albatta uglerodga ko'chib o'tadi va bizning karbanionimiz hosil bo'ladi to'g'rimi chizib olaman chizib olaman mana bunday ko'rinishda keyin kislorod etil guruh bu yerda sikloheksanon siklogeksanonning alfa ugleroddagi vodorodlardan albatta mana bu vodorodlar kislotali hisoblanadi buni unutmang va endi mana bu yerda juft elektronlar bor aytish mumkinki bu juft elektronlar mana bu bog' elektronlari hisoblanadi va ular manfiy formal zaryadni hosil qiladi bizda karbanion hosil bo'ldi nukleofil sifatida karbanion hujum qilishi mumkin o'tgan darsda ham ta'kidladim aslida mana bu enolat anionning bir ko'rinishi xolos ya'ni aslida nlat anion bu ko'rinishda emas boshqa bir rezonans struktura ko'rinishida ifodalangani ma'qul ammo reaksiya mexanizmida aynan shu usul ma'qulroqda men shundan karbo anion orqali reaksiyani olib boraman mana bu juft elektronlarni endi biz har doimgidek mana bu delta plyus qutilanishga ega bo'lgan keyingi molekulaning karbonil uglerodiga hujum qildiramiz va bu yerda aynan shu uglerod bilan mana bu uglerod bilan qizil uglerod o'rtasida bog' hosil bo'ladi chizamiz mana, mana bu yerdan chizaman demak bizda olti a'zoli xalqa unda mana bu uglerod qizil uglerod to'g'rimi va unga men yashil uglerodni biriktiraman yashil uglerod birikdi va qolgan qismni chizib chiqaman etil guruh xo'sh bu yerda endi faqatgina uglerod emas balki kislorod ham bor edi bu yerdagi bog' elektronlarni mana bu yerga olib bersam kislorod alkoksid anion hosil qilar edi ammo u anyonni chizmaymizda gidroksid guruhni hosil qilamiz ya'ni protonlab qo'yamiz aytib o'tdim mexanizmni to'liq yozib o'tirmayman aldol hosil bo'ldi endi kraton hosil qilishimiz kerakmi qanday qilib mana bu yerda yana bitta alfa vodorod bor edi to'g'rimi ikkinchi alfa vodorodimiz mana bu yerdagi avvalambor aynan shu bog'ni chizib qo'yay yashil elektronlar hisobiga hosil bo'ldi to'g'rimi bu alfa vodorodga endi yana bir bor asos ta'sir qiladi etoksid anion mana bunday ko'rinishda uch juft elektronlari bor u ham kuchli asoslardan va juft elektronlar protonga hujum qilib protonni olib chiqib ketadi mana bu yerdagi bog' elektronlari bu yerga ko'chib o'tadi bu elektronlar kislorodga ko'chib ki o'tadi bizda esa qo'sh bog' hosil bo'ladi chizaman moddani olti a'zoli halqa unga endi qo'sh bog' orqali uglerod bog'lanadi va molekulaning qolgan qismini chizib qo'yishim mumkin mana bu ko'rinishda demak elektronlarni ko'rsataman yashil bog'imiz mana bu yerda edi mana bu bog' elektronlarni pushti deb olsam mana bu yerda xuddi shu bog'lar hosil bo'ldi yuqoridagi usuldan foydalanib ko'ramizmi kelinglar foydalanib ko'ramiz aynan kraton hosil bo'lishida foydalanaylik siz aldolni o'zingiz hosil qilib ko'rasiz aynan vodorod bilan uglerod o'rtasida qandaydir simga o'xshash bog' bor deb tasavvur qilib kratonni hosil qilish uchun nima qilishim kerak edi mana bu zarrachani chizib olaman to'g'rimi kelinglar biroz boshqacharoq ko'rinishda chizaman endi chunki mana bu yerga sig'masligi mumkin hozir bu tasvir va molekulani mana bu molekulani ham aylantirib chizaman demak bizda de mana bunday qism bu yerda qo'shboq kislorod xo'sh mana bu yerda ikkita alfa vodorod bor edi to'g'rimi ikkita alfa vodorod va biz mana shu kislorod bilan alfa vodorodlarni alohida olib chiqib ketamiz mana bu ko'rinishda işte. va bu qismni mana bu qismga ulab qo'yamiz shunda qanday modda hosil bo'ladi demak biroz joy ochib olsam ham bo'laveradi albatta mana bu siklo halqasi va unga endi qo'shbog' orqali uglerod bog'langan uglerod esa mana bunday qolgan qismga bog'langan mana bu ko'rinishda işte. bu molekulamiz yuqoridagi molekulaning shunchaki aylantirilgan holati demak biz yana bir bor mana bu usuldan foydalanishimiz mumkin ekan ya'ni aytmoqchimanki bu molekulaning kislorodini olib tashlaymiz mana bu molekulaning kislorodini olib tashlaymiz bu yerdan esa ikkita vodorodni olib tashlaymiz mana shu ikkita uglerodni endi bir biriga bog'lab qo'yamiz shu orqali kratonni hosil qilish mumkin